Kuvayt davlati amirining saroyi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Islom Karimov bu yerda Kuvayt amiri Shayx Jobir al-Ahmad al-Jobir as-Saboh bilan uchrashdi. Biz daqiqa ko'rib turdikki, davlatlarimiz rahbari orasida bir qandaydir samimiy iliqlik, bir-biriga chuqur hurmat va ko'p masalalar bo'yicha yondashuvining mushtarakligi, yaqinligi tobora oshib bordi. Juda kamdan kam vaziyatda ham Kuvayt davlatining amiri, ham valiahd, ham bosh vazir birgalikda muzokaralarni o'tkazadi. Bu holatda aynan shunday bo'ldi. Bizning tashrifimizga mana shu yerdan borgan aziz va mukarram bo'lgan insonlar, Imom Buxoriyning nabiralari keldi deb, At-Tirmiziyning nabiralari keldi deb qarashdi. Büyük ulamolarni, büyük shoirlarni bolalari, farzandlari kelishdi deb qaradi. Davlatimiz rahbari tashrif chog'ida Al-Quvayt shahridagi Quvaytning harbiy asirlar va bedarak yo'qolganlar qo'mitasiga ham tashrif buyurdi. Iroqning bosqinchilik paytida 600 dan ortiq quvaytliklar bedarak yo'qolganlar. Ular xotirasi uchun qo'mitada maxsus muzey tashkil etilgan. Kuvayt xalqini boshiga juda og'ir kun tushgan. 990-yilda Iroq tomonidan shu Kuvaytning yerini bosib olish tufayli va juda ko'p Kuvaytliklarni asirga olib ketish tufayli ularga juda katta kulfat tushgan. Iroqni rejimini, Saddam Husayn rejimini qulashida O'zbekistonni tutgan pozitsiyasi, O'zbekiston rahbarini tutgan pozitsiyasi Kuvaytliklarga juda manzur va buning uchun takror va takror ular tashrif mobaynida o'zlarining tashakkurlarini izhor qildilar. Bu yerda neft o'choqlari yondirilgan, ko'p vayronagarchilik bo'lgan bu yerda. Ana shu og'riq, shu dard hali ularning yuragida hamon yashaydi. Ular shu bedarak yo'qolganlarning suratlarini qo'yib, o'shalarning qismatini suratlarini suratlarda tasvirlab, hali hamon o'shanga qarab ko'z yoshlar to'kadi. Va o'sha vaqtda ham, bugun ham biz Kuvaytliklar yonida turganimiz uchun, biz ana shu jabrdidalar tomonida turganimiz uchun bizga minnatdorchilik bildiradi. O'zbekiston rahbariyatini, shaxsan prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimovni Iroq masalasi bo'yicha mardonavor tutgan pozitsiyasi, uni Kuvaytga qarshi qilgan xurujini va bosqinchilik siyosatini qoralashi juda katta bahoga ega bo'ldi. Buni bular tan olishdiki, qiyinchilik davrida o'zini ko'rsatgan do'st, chin do'st safiga kiritish mumkin. Bizga musibat, og'ir musibat tushgan kunlarda O'zbekiston aynan shu bir shu davlatlar ichida bo'ldi, ya'ni qo'rqmasdan baralla ochiqdan ochiq Iroqni sobiq rahbarlarini qoralab, Kuvaytni qo'llab-quvvatlaganligi albatta biz uchun juda muhim ahamiyat kasb etdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Islom Karimovning Kuvayt amiri taklifiga ko'ra mazkur mamlakatga amalga oshirgan rasmiy tashrifi tom ma'noda aloqalar istiqbolini ta'minlash va kengaytirish yo'lida amaliy odimlarni boshlab berdi.